Hurmatli Balon Center mijozlar, Damas mashinasini tuzatyapmiz. Mashinamizga Humax balonni taqib berdik. 175 ga 70 R13 25-yilda ishlab chiqarilgan. Qo'qon diska, original diska. Hali ham 1 million so'm. Ulgi poylar oxirgilari qoldi почти. Xudo xohlasa. Ha, cho'kki qilib. Balonimiz 90 ming пробег indamay yurib beradi. Diskamizga ham garantiya, балансировка lar chiqishiga. Bir поддон ini o'zini narxida klientlarimizga 1 million so'mdan berdik. Xudo xohlasa, keyingi narx navolarimizni chiroyli qilib beramiz. Kimlar shunaqa sifatli xizmatlar, sifatli diska, balonlar kerak bo'lsa, ishlab turibmiz Balon Center, Asaka. Hurmatli Balon Center mijozlari, ajoyib Damas mashinasini olib qo'yganmiz. Damas bilan vanni chaqishtirilgani. Bu mashinamizga Depor Max Entro balon taqib beryapmiz. Bu ham zo'r balon, xudo xohlasa, yangi mashina emasda. Hatto 122 kilometr yurgan. Orqasi van. Bu taraflari mana. Orqa сиденье lari yo'q. Chiroyli qilib balon taqib beryapmiz. Yuk ham toshiydi ekan. Yuk toshisa ham чётко xizmat qilib beraveradi balonimiz ham, xudo xohlasa. Yuk ko'tarishi yaxshi. Ishlarini ko'ringlar, chuqurligini. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar, ishlab turibmiz Balon Center, Asaka.